Bu ko'rgan videorolikleriniz bugün ertalabdan Sankt-Peterburgdagi FMS bo'limidan olingan videorolik. Obunachilarimiz tomonidan jo'natilgan. Obunachilarimizda aytishiga ko'ra, ko'plab hujjatlarni yangilashdi imkoniyati bo'lmayapti ekan. Sankt-Peterburgda noqonuniy migratsiya uyushtirganlikda ayblangan 9 kishi bugun sudlandi. Rossiyada ishlab yurgan musofir aka-ukalarimiz sizlar uchun yana bir kutilmagan va ortiqcha yangilikni aytib o'taman. Karta inostranni grajdanin. Bu nima degani? Endilikda patent bilan bir qatorda chet el fuqarosi kartasi ham chiqariladi. Bu sizning barcha majburiy qonunlashtirish tartib-qoidalardan o'tganligingiz tasdiqlovchi hujjatdir. Ula onasini emsin. Endi bunisi ortiqcha sizlar uchun. O'zi 12 ta hujjat tayyor bo'ldi sizlarga, lekin yana bitta qo'shimcha qilib aytganda pasportcha sizlarga taqdim etiladi degan. U ham menimcha qo'shimcha pul to'laysiz degandek gap. Demak, barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan men Qilichbek, kanalimizga xush kelibsizlar. Bugungi videoroliklarimiz, yangiliklarimiz ko'rishlikka tayyormisiz? Agar tayyor bo'lsangiz, obunachilar, videoga erinmasdan bitta likeni bosib qo'ying. Bu jalka emas. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Chunki bizning kanal orqali sizlar yangiliklarni o'tkazib yubormaysiz. Iltimoslarni bajardingizmi? Demak, biz videoni boshlaymiz. Sankt-Peterburgdagi FMS bo'limidagi holatni tomosha qiling. Diqqat, diqqat. Rossiyada ishlab yurgan vatandoshlarimiz va obunachilarimiz, ajoyib bir yangilik. AKP endilikda telefonlarni sovg'a qilmoqda. Siz 1-maydan 31-maygacha Rossiyadan turib, O'zbekistondagi yaqinlaringizga, oila a'zolaringizga AKP ilovasi orqali istalgan summani jo'nating va har hafta 2 ta Xiaomi 13S telefoni va pul mukofotlarini yutib olish imkoniyatiga ega bo'ling. Siz Telegram kanaldagi sovg'alarni video ostidagi tavsif havolasi orqali kuzatib borishingiz mumkin. Aka-ukalar, shoshilamiz. Telefonlarni va pul mukofotlarini faqatgina meni obunachilarim yutib olishini xohlaymiz. Do'stlar, AKP ilovasini yuklab olish silkasi birinchi kommentariya va opisaniyada turibdi. Hoziroq yuklab oling va bo'lmaganda 1000 rubl pul o'tkazmasini amalga oshiring. Demak, bu videorolikni obunachilarimiz jo'natgan. Obunachilarimizni gapiga ko'ra, avvallari bunday migrantlarni ko'rmagan, ya'ni migrantlarni ko'payib ketishligi, FMSda to'planib qolishligining sababi ko'plab hujjatlarni tayyorlash imkoniyati bo'lmayapti ekan. Sankt-Peterburgda noqonuniy migratsiya uyushtirganlikda ayblangan 9 kishi bugun sudlangan. Albatta, marhamat qisqacha videorolik tomosha qiling va albatta qo'shimcha yozma ravishda ma'lumotlar Telegram kanalimizda turibdi. Telegram kanalimiz silkasi birinchi kommentariyada batafsil 2 daftar qog'oz yozilgan. Bular qanaqa qonunni buzgan, qancha statya olgan, nimalar qilgan, qanaqa bo'q yegan hammasi Telegram kanalda turibdi, hurmatli obunachilar. Bemalol o'tib, o'qib ko'rishlaringiz mumkin va albatta videoni tomosha qilamiz. Karta inostranni grajdanin. Bu nima degani? Aka-ukalar, ya'ni endilikda patent bilan birgalikda chet el fuqarosi kartasi ham chiqariladi. Bu sizning barcha majburiy qonuniylashtirish tartib-qoidadan o'tganligingiz haqida tasdiqlovchi hujjat. Bunisi endi oshib tushdi, aka-ukalar. Endi bu ma'nosini uji tushundilaringiz? Hamma xat hujjatdan o'tganingizdan keyin o'sha grajdanstvo inostran degan bir qizil bir pasportchaga o'xshagan narsa beriladi ekanmish. Metrika deymizmi? U nima degani? Bu hamma xat hujjatni bu mehnat muhojiri o'tgan, tayyorlab qo'ygan degan ma'noni bildiradigan bir pasportcha ekan. Albatta aka-ukalar, bu menimcha sizu bizga kerak emas, lekin Rossiya uchun yana qo'shimchasiga daromad. Ya'ni Rossiya Federatsiyasining dummasi deydimi? O'sha dummasiga palonim bor-ku bularning. Ishqib hujjatlariga yana
nimasi bo'ladi, daromadiga daromad qo'shilishdi bir imkoniyati. Balkim 3000 rubl turar, balkim 5000 rubl turar. Endi bu hujjatga ham baribir pul beradi-ku, ular podarka qilmaydi-ku, siz bilan bizga, to'g'rimi? Shunaqa gap. Demak, hurmatli obunachilar, bugungi ochiqchasiga jaydaricha sizlarga obzor videoroliklarim shulardan iborat edi. Kanalimizdan, videomizdan uzoqlashmagan kanalga obuna bo'lib qo'ying, hurmatli obunachilar. Shunday o'tirib tomosha qilasizlar. U uyat-o bu. Bitta podpisasini bosing, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ying. Keyingi videoroliklarimiz birinchilardan sizlarga yetib boradi. Aka-ukalar, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kanaldan, videodan uzoqlashmagan holda mana ikkita yondan chiqqan videoni ustiga bosib tomosha qilishlaringiz mumkin. O'zlaringizga ehtiyot qiling, sizlar keyingi videorolikda ko'rishamiz.